Mudofa vazirligi harbiy mashg'ulotlar boshladi. Armiyaning jangovar shayligi tekshirilmoqda. Afg'onistonning qo'shni davlatlar bilan chegaralari yaqinda vaziyat keskinlashuvi fondida O'zbekiston mudofa vazirligi harbiy okrugida qo'shinlarni jangovar shaylikka keltirish bo'yicha amaliy mashg'ulotlar boshlandi. O'zbekiston Respublikasi mudofa vazirligi harbiy okruglarda qo'shinlarni jangovar shaylikka keltirish bo'yicha amaliy mashg'ulotlar boshlandi. Bu haqda Kun.uz'ga Mudofa vazirligi axborot va ommaviy kommunikatsiyalar departamenti xabar berdi.